Assalomu alaykum. Men ismim Sarvinoz. Yoshim 34 ta. Erga tekkanman. Erim ko'p ichardi, ichib urardi. Uyimizda halovat yo'q edi. Oxiri yerimdan ko'nglim qolib ketdi. Qaynatam va qaynonam bilan yashardik. Oxiri yerim Rossiyaga ishlagani ketdi. Bolalarimni o'zim ishlab boqardim. Erim pul tashlamasdi. Erimning ukasi menga mehribon edi. O'ylanmagan bo'ydoq edi qaynukam. Erim bir marta ham telefon qilmasdi. Yaxshi o'tiribsanmi? Bolamiz yaxshimi demasdi. Ko'nglim sovib ketgandi erimdan. Lekin erimning ukasi shundaylar shirin so'z edi. Ta'riflashga til ojiz. Hamma ishlarimga qarashib ketaverardi. O'g'il bola bo'lsa ham. Oxiri erimning ukasini yoqtirib qoldim. U ham menga yaxshi ko'rib qolgandi. Yaqqol nigohlaridan bilib turardim. Kunlarning birida qaynukam kelinoyi zerikmayapsizmi deb namyoq tashladi. O'zimga ham u gap yoqib ketdi. Chunki ko'rmaganimga 1 yil bo'lgandi. Axir yerimdan darak yo'q edi. Qaynukam kelinoyi siz bilan iliqlik kiramiz deb nagli aytdi. Shokka tushdim. Biroz nima deganingiz bu Dilshodbek deb aytdim. Lekin o'zimga yoqib ketgandi uni iliqligi. Yo'q kelinoyi, shunchaki sizni yaxshi ko'rib qolganman. Ayta olmay yurgandim. Keling yaqinlik qilamiz deb taklif berdi. U qanday bo'la ekan dedim. Ko'rasiz, juda yaxshi bo'ladi. Sizga yoqadi deb yana namyoq tashladi. So'ng kunlar o'tdi. Erim boshqasiga o'ylanib ketgani haqida eshitib qoldim. Qaynonam bilan qaynotam bir-biriga aytib o'tirgan joyida poylab eshitib bo'ldim. Yig'lab yubordim. Axir menga xiyonat qildi deb sabr qildim. Oxiri bo'lmadi. Erimning ukasi bilan gaplashdim. Har kuni menga shashlik, somsalar olib kelardi. Kelinoyi sizga olib keldim. Ariqlab ketdingiz. Nima? Biror o'ylovingiz bormi dedi. Yo'q Dilshodbek, hammasi yaxshi dedim. Lekin bildirmadim. Asli ich-ichimdan ezilib ketgandim. Erimni menga xiyonat qilgani uchun. Dilshodbek erimdan ko'p mehr berardi. Chunki qaynonamga o'xshagan edi. Erimning ukasi yaxshi bola edi. Qaynonam va qaynotam Jizzaxga zominga dam olgani ketishdi. 5 kunga uyda erimning ukasi bilan qoldik. Katta hovlida. Hovlini supraqtandim. Erimning ukasi orqamdan kelib quchoqladi. Kelinoyi, menga 1 kunlik vaqtingizni bag'ishlaydi. Sizni bedoringizga to'y bo'lay. Chunki sizni yoqtirib qolganman deb bo'ynimdan opdi. Men shokda edim. Lekin o'zimga ham juda yoqib ketdi. Chunki 1 yil erkak ko'rmadim. O'zimga ham yoqib qoldi. Erimning ukasi quchoqlab olib umuman qo'yib yubormadi. Hasan usanchalarimdan eza boshladi. Oh deya maza qilardim. O'zim ham yoqishib ketdim. Quchoqlab ko'tarib oldida xonaga olib kirib ketdi. Spalniga yotqizdi. Nima qilyapsiz? Dilshodbek degandim. Hozir ko'rasiz kelinoyi deb ustidagi kiyimlarni yechdi. Bitta tursida qolib menga yopishib ketdi. O'zim ham qarshilik qilmadim. Juda xohlab turgandim. Rosa ustimga chiqib Hasan usanchalarimni yeza boshladi. Oh deya mazza qilardim. Sekin meni yechindirdi. Yechindim. Sirazi pastga qarab tushib ketdi. Ikkita oyog'imni ochib pomidordan yala boshladi. Maza qildim. Lekin Dilshodbekni go'sht kaltagi qattiq turib ketdi. Sekin tiqa boshladi. 7-osmonga uchganimni tasavvur qildim. 2 soat tindirmay yotdik. Ichlarimga tashlab yubordi. Shunchalar maza edi. Qaynukam ham rohatlandi. Ishni bajarib bo'lib yuvinib oldik. Kech tushdi. Ovqatlanib oldik. Yana kelib yopishib ketdi. Erim bilan mening yotoqxonamizga kirdik. Yana ijodni boshladik. Eri xotindek yotdik. Qaynukam bilan. Hech bunday mazza qilmagandim. Erimdan ko'p mehrni shu qaynukamdan oldim. O'rganib qoldim. Qaynonam, qaynotam keldilar dam olishdan. Hech narsa ko'rmaganday yurardim. Men ham, qaynukam. Yarim kechalari xohlab kelsam, tashqariga bir chiqardim. Qaynukam sezardi. Assalomu alaykum. Men ismim Sarvinoz. Yoshim 34 ta. Erga tekkanman. Erim ko'p ichardi,
ichib urardi. Uyimizda halovat yo'q edi. Oxiri yerimdan ko'nglim qolib ketdi. Qaynatam va qaynonam bilan yashardik. Oxiri yerim Rossiyaga ishlagani ketdi. Bolalarimni o'zim ishlab boqardim. Erim pul tashlamasdi. Erimni ukasi menga mehribon edi. O'ylanmagan bo'ydoq edi qaynukam. Erim bir marta ham telefon qilmasdi. Yaxshi o'tiribsanmi? Bolamiz yaxshimi demasdi. Ko'nglim sovib ketgandi erimdan. Lekin erimning ukasi shundaylar shirin so'z edi. Ta'riflashga til ojiz. Hamma ishlarimga qarashib ketaverardi. O'g'il bola bo'lsa ham. Oxiri erimning ukasini yoqtirib qoldim. U ham menga yaxshi ko'rib qolgandi. Yaqqol nigohlaridan bilib turardim. Kunlarni birida qaynukam kelinoyi zerikmayapsizmi deb namyoq tashladi. O'zimga ham u gap yoqib ketdi. Chunki ko'rmaganimga 1 yil bo'lgandi. Axir yerimdan darak yo'q edi. Qaynukam kelinoyi siz bilan iliqlik kiramiz deb nagli aytdi. Shokka tushdim. Biroz nima deganingiz bu Dilshodbek deb aytdim. Lekin o'zimga yoqib ketgandi uni iliqligi. Yo'q kelinoyi, shunchaki sizni yaxshi ko'rib qolganman. Ayta olmay yurgandim. Keling yaqinlik qilamiz deb taklif berdi. U qanday bo'la ekan dedim. Ko'rasiz, juda yaxshi bo'ladi. Sizga yoqadi deb yana namyoq tashladi. So'ng kunlar o'tdi. Erim boshqasiga o'ylanib ketgani haqida eshitib qoldim. Qaynonam bilan qaynotam bir-biriga aytib o'tirgan joyida poylab eshitib bo'ldim. Yig'lab yubordim. Axir menga xiyonat qildi deb sabr qildim. Oxiri bo'lmadi. Erimni ukasi bilan gaplashdim. Har kuni menga shashlik, somsalar olib kelardi. Kelinoyi sizga olib keldim. Ariqlab ketdingiz. Nima? Biror o'ylovingiz bormi dedi. Yo'q Dilshodbek, hammasi yaxshi dedim. Lekin bildirmadim. Asli ich-ichimdan ezilib ketgandim. Erimni menga xiyonat qilgani uchun. Dilshodbek erimdan ko'p mehr berardi. Chunki qaynonamga o'xshagan edi. Erimning ukasi yaxshi bola edi. Qaynonam va qaynotam Jizzaxga zominga dam olgani ketishdi. 5 kunga uyda erimning ukasi bilan qoldik. Katta hovlida. Hovlini supraqtandim. Erimning ukasi orqamdan kelib quchoqladi. Kelinoyi, menga 1 kunlik vaqtingizni bag'ishlaydi. Sizni bedoringizga to'y bo'lay. Chunki sizni yoqtirib qolganman, deb bo'ynimdan opdi. Men shokda edim. Lekin o'zimga ham juda yoqib ketdi. Chunki 1 yil erkak ko'rmadim. O'zimga ham yoqib qoldi. Erimning ukasi quchoqlab olib umuman qo'yib yubormadi. Hasan usanchalarimdan eza boshladi. Oh deya mazza qilardim. O'zim ham yoqishib ketdim. Quchoqlab ko'tarib oldida xonaga olib kirib ketdi. Spalniga yotqizdi. Nima qilyapsiz? Dilshodbek degandim. Hozir ko'rasiz kelinoyi, deb ustidagi kiyimlarni yechdi. Bitta tursida qolib menga yopishib ketdi. O'zim ham qarshilik qilmadim. Juda xohlab turgandim. Rosa ustimga chiqib Hasan usanchalarimni yeza boshladi. Oh deya mazza qilardim. Sekin meni yechindim. Sirazi pastga qarab tushib ketdi. Ikkita oyog'imni ochib pomidordan yala boshladi. Maza qildim. Lekin Dilshodbekni go'sht kaltagi qattiq turib ketdi. Sekin tiqa boshladi. 7-osmonga uchganimni tasavvur qildim. 2 soat tindirmay yotdik. Ichlarimga tashlab yubordi. Shunchalar maza edi. Qaynukam ham rohatlandi. Ishni bajarib bo'lib yuvinib oldik. Kech tushdi. Ovqatlanib oldik. Yana kelib yopishib ketdi. Erim bilan mening yotoqxonamizga kirdik. Yana ijodni boshladik. Eri xotindek yotdik. Qaynukam bilan. Hech bunday mazza qilmagandim. Erimdan ko'p mehrni shu qaynukamdan oldim. O'rganib qoldim. Qaynonam